Qazog'on bilan Diyonatan degan kelibsiz. O'shanda Qazog'onni kim chiqaradi hukmni, Diyonatanni kim chiqaradi? Degan Qazog'on bilan Diyonatan har bir ishda bormi? Jumlaga aynan aksar o'sha fiqhiy kitoblarda ko'proq Qazog'on hukm beriladi. Diyonatan ya'ni uchirmaydi. Diyonatan har kim inson, har bir insonni o'zini vijdoniga qolgan narsa. Hech kim aralasha olmaydi unga. Masalan deylik, zakot. Masalasida zakot yig'uvchilar zohir molni borib talab qiladi. Zohir mol degani tashqarida ekiningiz bor, chorvangiz bor, odamlar ko'rib turgan tijoriy narsalaringiz bor, hamma ko'rib turibdi. O'shandan zakot egalari kelib, zakotni olib kambag'allarga beradi. Lekin naqd pulingizni o'zingiz berasiz. U diyonatga qoladi. Bermasangiz qiyomat kuni javobini berasiz. Bersangiz diyonatdan bergan bo'lasiz. Hech kim uyga kirib qancha puling bor deb taftish qilmaydi islom. Tushundingizmi? Masalan, taloq nikoh masalasi eng nozik masalalardan. Bir odam hech kim yo'q xonada o'tiribdi. Hech kim yo'q. O'ziga o'zi xotinimni taloq qildim dedi. Nima bo'ladi desa, diyonatdan taloq tushadi. Qazoan tushmaydi. Nimaga? Hech kim eshitmadi uni. Hech kimga aytmasa, bu vijdoniga qoldi buni. Vijdoni bo'lsa, shunaqa deb qo'ydim deb nikohlab oladi qaytadan. Vijdoni bo'lmasa, hech kimga aytmasa, qazoan hech narsa yo'qda, qoziga borayotgani yo'q. Tushunyapsizmi? Masala shunaqa. Hamma masalada bor bu. Qazoan zakotning miqdori 2.5%, diyonatdan 5% beradi odamlar. Endi nima uchun kitoblarda faqat qazoan yozilgan? Chunki har bir odamning vijdonini taftish qilishga hech kimni haqqi yo'q. Mana qanaqa vijdonli odamman, qanaqa diyonatli odamman, men bilan Alloh o'rtamizdagi sir bu. Buni boshqaga aytishga va boshqaga javob berishga majbur emasman. Lekin qazoan men bilan oldi-berdi qilgan odamga yozuv-chizuvga ko'ra javob berishim kerak. Yozuv-chizuvga ko'ra javob berishim kerak. Eng katta soddaligimizdan biri yaxshi biznes strukturalarini yo'limizda yurib, qoraka sizga muxlosmiz qilib yurib, ish yaxshi bo'lib ketganda hammasini topshirib qo'yganmiz. Yaxshi bo'lib ketganda diyonatdan ko'zma-ko'z ko'rib turganda biladi. Biladi, juda yaxshi biladi. Otasi ham biladi, onasi ham biladi, akasi ham biladi, ukasi ham biladi, misol uchun. Diyonatdan biladi, qiyomat kecha qolmasdan turib vaqt kelsa olish kerakdi bunaqa narsadan. Lekin qolsa qiyomatda inshaalloh buni hisob bo'ladi. Lekin bu yoqqa qarasangiz hujjat yo'q, dokument yo'q, qazo hech narsa yo'q. Qoziga borsangiz hech narsa qila olmaysiz. Shuning uchun shariat aytadiki, qazoan masalalar hukm joriy qiladi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam oranglarda bo'ladigan munozaralarni menga olib chiqmanglar deganlar. Avvalo qazoga olib chiqmanglar. Menga chiqsa, Allohning shariati bilan hukm qilaman deganlar. Menga chiqsa, hukm qilaman. Chiqmasdan kelishsa, kelishib ketaveradi. Payg'ambar alayhissalom davrlarida bir kishi zino qildi. Ha? Zino qildi, keldi. Kelganda qazoan hukm ijro qilish kerak edi, bir marta payg'ambar alayhissalom haqlari bor, ijtihodlari bor, payg'ambar u kishi. Bor ketdilar. Bolani tug'sang keyin kelasan dedilar. U ketdi. Qazoan undan ko'z yumdilar. Diyonatan istig'for aytib tavba qilsa Alloh kechirish ehtimoli bor. Lekin keldi oxiri qazoni ijro qildilar. Men ijro qilaman dedilar. Yana aytdilarki, meni oldimga kelgan husumatchilar dedilar, ikkita odam husumatchi. Bittasi gapga ustaroq bo'ladi. Bittasi biroz soddaroq bo'ladi. Men qazoni gapga ustaroq odamning gapiga ko'rib chiqarib olishim mumkin. Chunki zohirga qarayman, qalbini, vijdonini taftish qila olmayman, bilmayman uni. Shuning uchun dedilar, husumatchilar avvalo kelmalaring, agar kelsanglar gapga usta odam narga odamning haqqini poymol qilmasin. Agar yarim burda poymol qilsa, jahannamdan shuncha o'tni yegan bo'ladi. Ko'paytirsa ko'paygan bo'ladi. Dedilar, u yog'i diyonatga qolaveradi. Qur'onda summa unabbiukum bima kuntum ta'malun oyatlari bor-a? Summa so'ngra qiyomat kuni aytibdi Alloh taolo. Unabbiukum bima kuntum ta'lamun. Ondan oldin nima edi? Summa ilayna turja'undan keyin kelgan shu oyatlar. Ha? Bizga qaytib kelasizlar. Summa unabbiukum bima kuntum ta'malun. Keyin biz sizlarga nima qilganingizni ko'rsatib qo'yamiz. Qazoan bu dunyoda jazosini olgan odam qiyomat kuni diyonatan javobgar bo'lmaydi.
Bunisi ham bor. Shuning uchun kelgan haligi odam menga xatni joriy qiling deb. Endi bu dunyoda qazoan jazo joriy bo'lmagan bo'lsa, haligi mashinada urib olgan masalan ham gapirayotgandek, pulini to'lamagan bo'lsa, qiyomatda tutiladi. Nimaga to'lamagansan deyiladi. Qazoan jazo yo'q. Diyonatan qutulib qo'ysin degani qiyomatda tutilmasligi uchun. Harakat qilsin. Oxiratga iymoni bor odamlarga hech kimni lekin majburlay olmaysiz. Majbur qila olmaysiz. Kitoblarda qazoni yoziladi. Kitoblarda qazoni yoziladi. Agar uni diyonatda yozsangiz, bilasizmi? Bo'lib ketadi. Endi xavorij toifalar diyonatga hukm chiqaradi. Bid'at shundan iborat. Sen kafir bo'lding. Nimaga? Mana bu hukmga ko'ra. Ya buni mana ma'nosi bor. Yo'q, sen bizning gapimizga kirishing kerak. Zohirga qarab hukm chiqaraveradi. Zohirga qarab hukm chiqaraveradi. To'xta. Uni ma'nosini so'ra. To'g'rimi? O'shanga shunga o'xshagan narsalarda yengil taklik qilmaslik kerak bo'ladi. Xo'p.